O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi 875 sonli qonunimiz birinchi o'qishda Agrar va suv xo'jaligi masalalari qo'mitasi tomonidan kiritilyapti. Ergashev Ibrohimjon Kenjeboyev shu yerda ishtirok etyaptilar, o'simliklar karantini va himoyasi bosh direktori. Marhamat Ibrohimjon, sizni taklif etamiz. Arifxon va Delafruz Husniddinovlar shu yerda ishtirok etyaptilar. Shu vazirlikdan bu kishi Muhiddinov Vasliddin Najmiddinovich, markaz direktori Zufar ve Dildora Adhamjonovna iştirak etyaptılar. Bölüm başlığı. Merhamet İbrahim Kenjeboyev, söz sizge. Assalamu aleyküm, hurmatli speaker, hurmatli deputatlar, yig'ilish ishtirokchilari. Avvalambor o'simliklar karantini va himoya sohasidagi qonunchilikni yanada takomillashtirish masalasini ko'rib chiqishga ajratgan vaqtingizlar uchun hammaga minnatdorchilik bildiraman. Qonun loyihasini ishlab chiqishda asosiy maqsad davlatimiz rahbari tomonidan 2021 yılının 15. iyulda o'simliklar karantini ve himoyasi tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonlari hamda o'simliklar karantini ve himoyasi agentligini tashkil etish to'g'risidagi qarorlarida belgilangan vazifalarni ijrosiga ta'minlashdan iborat. Qonun loyihasi 8 ta moddadan iborat bo'lib, bunda O'zbekiston Respublikasini urug'chilik to'g'risidagi, oziq-ovqat mahsulotlari sifati va xavfsizligi to'g'risidagi, o'simliklar o'simlik dunyosini muhofaza qilish va undan foydalanish to'g'risidagi, ekologik nazorat to'g'risidagi qonunlariga Vazirlar Mahkamasi huzuridagi o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi so'zlarini o'simliklar karantini va himoyasi agentligi so'zlari bilan almashtirish, ya'ni texnik tomondan o'zgartirishlar kiritilmoqda. Shu bilan birga mazkur qonun loyihasida mineral o'g'itlar va kimyoviy vositalar importi, ulgurji va chakana savdo faoliyatini davlat tomonidan litsenziyalashni joriy etish masalasi ham ko'zda tutilmoqda. Bu faoliyat turlarida to'liq zanjirli nazorat mexanizmini joriy etishdan maqsad qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtiruvchilariga, ya'ni dehqon va fermerlarimizga sifatli va samaradorligi yuqori mineral o'g'it va o'simliklarni himoya qilish vositalarini xarid qilishlariga imkoniyat yaratishdan iborat. Ta'kidlash joizki, mineral o'g'it va o'simliklarni himoya qilishdan qo'llaniladigan kimyoviy vositalarning sifati tizimli nazorat etilmaganligi oqibatida hozirgi kunda inson salomatligi, hayvonot dunyosi va atrof muhitni salbiy ta'siri ortib borishiga sabab bo'lmoqda. Shu bilan birga yerdan foydalanuvchilar va iste'molchilarga ko'plab muammolarni tug'dirmoqda. Xususan, bugungi kunga qadar kimyoviy vositalar va mineral o'g'itlarni sifati va samaradorligi faqatgina ro'yxatga olish jarayonida nazoratdan o'tkazilgan. Va buning oqibatida iste'molchi sifatsiz mahsulotdan foydalanib qo'yishi natijasida kutilayotgan hosildorlikka erishmaslik va dehqon fermerlarimiz tomonidan iqtisodiy zarar ko'rishlari holatlari kuzatilmoqda. Sifatsiz kimyoviy vositalardan foydalanish oqibatida dehqon zaharni ko'plab marotaba sepishga majbur bo'lmoqda va natijada mahsulotlardagi pestitsid qoldiqlarini miqdori ortib borish holatlari kuzatilmoqda. Bu o'z navbatida fuqarolarimizni, xalqimizni sog'liq salomatligiga, qolaversa eksport bozorlarimizga juda ham katta xavf tug'dirmoqda. Shu bilan birga mana hammaga ma'lum, umuman Yevropa davlatlarida juda ham talablar yuqori qo'yilgan mana shu meva sabzavot mahsulotlarini, umuman oziq-ovqat mahsulotlarini importida ular har bir kirayotgan mahsulotni o'sha xavfsizlik tomonlari, ya'ni pestitsid qoldiqlari, nitrat qoldiqlariga juda ham katta e'tibor qaratadi. Qolaversa mana bizning eng katta bozorlarimizdan biri bu Rossiya davlatini, o'sha Rossiya bozorini oladigan bo'lsak, demak, bu yildan boshlab Rossiyani o'sha vakolatli organi Rossilxoznadzor tomonidan import bo'layotgan meva sabzavot mahsulotlarini o'sha nitrat va toksin moddalarini miqdorini tekshirish vakolati ularga berilgan va bu yildan boshlab shu tizimni, tekshirish tizimini joriy qilishi biz uchun hozirgi kunda tezkor choralarni ko'rishimizni talab etyapti. Mana oddiy misol qilib aytadigan bo'lsak, bu litsenziya nima yoki ruxsat berish nima degan savolga qisqa men javob bermoqchiman. Litsenziya bu faoliyat
turiga, ya'ni savdo faoliyati bilan shug'ullanishga beriladigan hujjat. Bunda asosan o'sha demek savdo bilan shug'ullanuvchi tadbirkorlarimiz e'tibor berish kerak bo'lgan talablar, ya'ni mahsulotlarni, kimyoviy preparatlarni va mineral o'g'itlarni qabul qilish, ularni to'g'ri saqlash. Chunki to'g'ri saqlamasa, uni sifati buzilishi bu dehqon fermerlarimizga yana boyga aytganimda iqtisodiy zarar yetkazadi. Ularni demek savdo qilish va ulardagi ishlayotgan xodimlarni malaka talablari nazarda tutiladi. Shu bilan birga har bir ishlayotgan o'sha ishchi xodimlarini xavfsizlik tomonlari inobatga olinadi. Ruxsatnoma berish hujjati bu demak bitta kontrakt, ya'ni import qilinishi rejalashtirilayotgan pestitsid yoki mineral o'g'itga bitta kontrakt doirasida beriladigan, bir yilga beriladigan ruxsatnoma. Bu demak bir yilda bir marta berilib, elektron tarzda demak arizaga mos xos ravishda beriladi. Ya'ni maqsad hozirgi kunda mana 400 tadan oshiq turdagi pestitsidlarni ro'yxati respublikada ro'yxatdan o'tkazilgan, ya'ni ruxsat berilgan. Lekin ro'yxatdan o'tmagan pestitsidlarni yoki sifatsiz ishlab chiqaruvchilardan o'sha pestitsid yoki mineral o'g'itlarni respublikamiz hududiga olib kelib qo'yishni oldini olishga qaratiladigan ruxsatnoma nazarda tutilyapti. Demak, buni e'tiborli tarafi shundan iboratki, tadbirkorlarimizni o'sha import qiluvchining o'zini demak haq-huquqlarini, ularni manfaatini ko'zlagan hujjat, ya'ni tadbirkorlarimiz o'sha bilib-bilmay mahsulotni olib kelib qo'yib respublikaga va uni qaytarib olib o'sha davlatga, bu juda ham katta xarajatlarni talab etadi. Hozirgi qonun loyihamizda ko'zda tutilayotgan masala juda ham dolzarb. Misol qilib ikkita holatni aytmoqchiman. Masalan, hozir mana paxta demak klasterlarimiz mana shu oxirgi yillarda o'z ihtiyoji uchun deb ro'yxatdan o'tmagan pestitsidlarni respublika hududiga olib kelib va o'zini maydonlarda ishlatilishi natijasida o'sha ishlatilgan maydonlarda ko'plab o'sha kuchuk, mushuklar, kerak bo'lsa o'sha tashvaqalarni yoki bo'lmasa ilonlarni va barcha turdagi hasharotlarni o'lim holatlarga olib kelish holatlarini biz o'shani ko'rdik o'zimiz. O'sha terim paytida ham uning ikkinchi tarafi demak o'sha yerda ishlayotgan terimchilarimizga bu juda ham katta sog'lig'i uchun xavf-xatar. U yerda ishlayotgan demak terimchilarda ko'plab allergiya kasalliklari, ularda ko'plab astma kasalliklari va teri kasalliklarini ko'payish holatlari ham uchrab turibdi. Shu bilan bir qatorda hammaga ma'lum, ishlatiladigan kuchli zahar yoki pestitsidlarni respublikada ishlatilishi bu demak yomg'ir yog'ishi yoki bo'lmasam sug'orilishi natijasida boshqa dalalarimizga borib meva sabzot mahsulotlarimizda o'z-o'zidan haligi kimyoviy vosita ishlatilmagan, lekin suv orqali yetib borish natijasida mahsulotlarimizdagi o'sha nitrat yoki toksin ostatkalarining yuqori bo'lishi bu ko'plab miqdorda mana biz oxirga yetyapmiz, Yevropa davlatlaridan mahsulotlarimizni qaytarilishiga sabab bo'lyapti. Mana diametrda bizga ko'p mahsulotimizni qaytaryapti, lekin biz buni aniqlaydigan bo'lsak, u yerda dehqon fermer aytayapti, umuman kimyoviy vosita ishlatmagan. Aniqlanishi u suv orqali kirib kelgan holatlari. Shu nuqtai nazardan hozirgi qonun loyihasi biz uchun juda ham dolzarb, chunki hammaga ma'lum, hozir mana demak vegetatsiya payti umuman kimyoviy kurash yoki bo'lmasam mineral o'g'itlar bilan ishlov muddati boshlandi, уже sezon. Shuning uchun biz bu borada qonun loyihasini hurmatli spiker, hurmatli deputatlarimizdan iltimos qilardik. Shuni qo'llab-quvvatlanishida va o'z navbatida bu dehqon fermerlarimiz hududga chiqqanda shu demak qonun loyihamizni regulationga qo'yib muhokama qilganimizda ham umuman dehqon fermerlarni ham shu qonun loyihasi to'g'risida ma'lumot berganimizda ular tomonidan naqadar hozirgi kunda dolzarbligi bir necha bor qo'llab-quvvatlandi. Shuning uchun hurmatli spiker, hurmatli deputatlar, ushbu qonun loyihamizni qo'llab-quvvatlashingizni, birinchi o'qishdan qo'llab-quvvatlashingizni so'raymiz. Rahmat. E'tibor uchun katta rahmat. Rahmat. Sizni joyingizga o'tirishingizni so'raymiz va ikkinchi ma'ruzani eshitgandan keyin savol javob qilsak, joydan javob beraverasiz. Rahmat. Otaxonova
Odinaxon Inamovna, marhamat, joyingizdan gapirsangiz ham mayli. Qo'mitaning nomidan bu kishi so'rayaptilar, ma'ruza qilmoqchilar, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli speaker, hurmatli deputatlar va yig'ilish ishtirokchilari. E'tiboringizga havola etilayotgan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi joriy yilning 7-fevral kuni fraksiya yig'ilishlarida konseptual jihatdan ko'rib chiqildi. O'zLiDeP hamda ekologiya fraksiyalari tomonidan qonun loyihasida mineral o'g'it va kimyoviy vositalar importi, ulgurji va chakana savdo faoliyati uchun litsenziya olish hamda mineral o'g'it va kimyoviy vositalarni olib kirish uchun ruxsatnoma berish bo'yicha takliflar berildi. Albatta, bu takliflarni ikkinchi o'qish jarayonida muhokama etib ko'rib chiqish maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Hurmatli deputatlar, men mineral o'g'itlar va kimyoviy vositalarni savdosi do'konlarda tartibga hozirgi kunda solinmagan. Ushbu qonun bilan albatta tartibga solinadi deb o'ylayman. Chunki mana shunday kimyoviy vositalar qishloq xo'jalik sohasida yetishtiriladigan o'simliklarga ishlatiladigan mana shu zaharlarimizni do'konlarda tartibsiz sotilishi, hech qanday hujjatsiz sotilishi evaziga mana shunday aholiga yaqin dalalarimizda mana shu zaharlar ishlatilayotganda shu inson omiliga, aholiga juda katta ta'sir qilayotganligi, juda ko'p kasalliklar kelib chiqib e'tirozlar bildirilayotganligini mana bilamiz. Hamda fermerlarimiz mana juda ko'p murojaatlar kelib chiqishdi, kelib bizga ham kelgan. Mana bir misol aytadigan bo'lsam, shu bug'doyga sepiladigan, ekishda sepiladigan shu amafos ishlatilganda shu fermerlarimiz juda katta zarar ko'rib, uni tarkibi sifatsiz bo'lganligi, bu juda katta zarar ko'rganligi bo'yicha mana shunday murojaatlar kelib chiqqan. Albatta, mana shu muammolar yechilishida bu qonun loyihasi juda katta yordam beradi. Yuqoridagilarni inobatga olgan holda qonun loyihasini birinchi o'qishda konseptual jihatdan qo'llab-quvvatlab berishingizni qo'mitamiz nomidan hamda tashabbuskorlar nomidan so'rab qolaman. Rahmat. Marhamat, endi savollar. Bekmurodov Bobur Mansurovich savol bermoqchilar. Deputat, marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli spiker, hurmatli deputatlar. Har qanday sohada litsenziya berish va ruxsatnoma berishni joriy qilish, bilamizki, yuqori korrupsiya xavf bilan bog'liqdir va mana mineral o'g'it va kimyoviy vositalarni importi, ulgurji chakana savdosi faoliyatini litsenziyalash ham bunday korrupsion xavfdan xoli emas. Va mana umuman aytish kerakki, davlat o'zini xavfsizlikni ta'minlash, tartibga solib turish vazifalarini, mas'uliyatini bajarish kerak. Bunga shak shubha yo'q, buni qo'llab-quvvatlaymiz va shu bilan birgalikda mana bunday litsenziyalash tizimini joriy qilish qandaydir korrupsion xavflarni keltirib chiqarmaydimi? Shu bo'yicha aniq bizga qanday choralar ko'riladi, qanday buni oldini olish bo'yicha, qanday choralar ko'rish bo'yicha aniq fikrlarni aytsangiz. Birinchisi, ikkinchisi, mana mahsulotlarni, kirib kelayotgan mahsulotlarni sifatsiz ekanligi, ularni aholiga ta'siri borasida mana ikkita yuqoridagi ma'ruzada ham eshitdik. Sizlarda yetarli darajada mana shu laboratoriyalar bilan ta'minlanganmi har bir hududda? Chunki juda ham katta keyin ko'lamli ishni hozir biz aytayapmiz. Mana shuni laboratoriyalar bilan ta'minlangan. Va uchinchisi, bu tavsiya bo'ladi. Shaxsan men juda ham kam eshitaman. Mana shu mas'ul davlat idorasining yoki agentlikning fuqarolarni oldindan ogohlantirishi, falon hududdagi falon mahsulotlarni iste'moli mana bunday oqibatlarga olib kelganligi haqida jamoatchilik, meni fikrimcha ko'p ma'lumot mavjud emas. Shu ma'noda tavsiya bo'lardiki, oldindan fuqarolarni, jamoatchilikni kengroq xabardor qilib borish bo'yicha ham bir alohida ishlar olib borilsa. Katta rahmat. Rahmat. Yana bitta savolni eshitib olaylik. Xudoyberdiyev Zafar Rahimovich, keyin javob beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli spiker, hurmatli deputatlar. Haqiqatdan ham hozirgi qonun loyihasi juda ham dolzarb. Bu aholi salomatligi hamda oziq ovqat xavfsizligi nuqtai nazaridan ham hozir fraksiyadoshim Boburjon ko'targandek, shu litsenziyalash hamda ruxsat berish bo'yicha menda ham savollar bor edi. Bir tomondan hozir
ko'radigan bo'lsak, biz bugun bu qonun loyihasini konseptual jihatdan ko'rib chiqyapmiz. Shuning uchun asosiy e'tiborni bu qonun loyihasi qaysi asoslarga asoslangan holatda taklif etilayotganligiga ko'proq e'tiborimizni qaratishimiz kerak deb o'ylayman. Mana 5-chi moddasi bilan aynan shu litsenziyalash, ruxsat berish va xabardor qilish tartib taomillari to'g'risida qonunning 16-chi moddasini 4-chi xatbosi bilan to'ldirilyapti. Ya'ni mineral o'g'it va kimyoviy vositalar importi, ulgurji va chakana savdo faoliyati deb. Agar o'sha to'ldirilayotgan o'sha qonunga, ya'ni litsenziyalash, ruxsat berish, xabardor qilish tartib taomillari to'g'risida qonun o'sha 16-chi moddasiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, u yerda litsenziyaning amal qilish muddati belgilangan. Ya'ni u yerda litsenziyalanadigan turlar amalga oshirish uchun litsenziyalar ularni amal qilish muddati cheklanmagan holda berilishi, ayrim turlariga esa o'sha cheklangan holatda litsenziya turlariga cheklangan hol muddat belgilanishi belgilangan hamda sanab o'tilgan. Endi shular qatoriga mineral o'g'it va kimyoviy vositalar import ulgurji va chakana savdosi faoliyati ham qo'shilyapti. O'zimizdan savol tug'iladi, nima uchun bu sohadagi o'sha litsenziya cheklanmagan muddatda emas, balki uning muddati cheklanyapti. Ya'ni o'sha qonunimizda 5 yildan kam bo'lmasligi kerak degan bir norma ham bor. Shuning uchun shu savol tug'iladi. Litsenziyani amal qilish muddati o'zi mana agentlik qanday baholayapti, necha yilga mo'ljallayapti? Ikkinchi tomondan aynan shu sohaga litsenziyalash bo'yicha ruxsatnoma ham olinyapti. Ya'ni ikkinchi ilova bo'yicha o'sha litsenziyalash, ruxsat berish hamda xabardor qilish tartib taomillari to'g'risida qonun ikkinchi ilovasida to'ldirilayotgan 121 pozitsiya, o'zi qonunda 120 ta pozitsiya keltirilgan, 121 pozitsiya sifatida ruxsatnoma uchun asos men bu o'sha shu qonun loyihasini ishlab chiqish uchun keltirilgan prezident qarori hamda farmonida asos topolmadim. Ya'ni qonun loyihasiga asos qilib olingan o'sha prezident farmoni hamda qarorida amaldagi 19-20 pozitsiyadagi ruxsatnomalar haqida so'z boradi va faqat yangi litsenziya masalasi u yerda qo'yilyapti, yangi ruxsatnoma emas. Hozir qonun loyihasi bilan biz ham yangi litsenziya, ham yangi ruxsatnoma masalasini qo'yyapmiz. Shuning uchun asos ruxsatnoma olishga asos qayerda turibdi? И uchinchisi, litsenziya nomida import so'zi ishlatilyaptida, ruxsatnomada olib kirish so'zi ishlatilyapti. Ularda ikkalasini qanday farqi bor? Rahmat. Kim javob beradi? Ibrohimjon, marhamat. Siz fikringizni ayting. Yana savollar bor. 22-chi mikrofonni o'raylar. Assalomu alaykum, yana bir bor. Savol uchun katta rahmat. Mana hozirgi berilgan savol, birinchisi bu korrupsiyagen holatlarni nazarda tutilishi. E'tiboringizni bir narsaga qaratmoqchi edik. Hozirgi kunda xabaringizlar bor. Hurmatli prezidentimiz tomonidan har bir sohaga raqamlashtirish tizimini keng joriy qilish masalasi bo'lgan. Bu avvalambor korrupsiyagen holatni oldini olishga qaratilgan. Ushbu demak sohani, ya'ni bu o'zgartirishga kiritilayotgan asos bo'lib, mana prezidentimizni qarorlari bilan demak shunaqa topshiriq ketgan agentlikning hozirgi qo'shilayotgan yangi sohaga oid barcha faoliyat turlari ushbu elektron tizim, ya'ni hozirgi kunda bizning agentligimizda IFITO tizimi bor. Bizning sohamizdagi barcha faoliyat turimiz mahsulotlar importidan tortib, ularni laboratoriya xulosasi, fumigatsiya yoki bo'lmasam akt ko'rik, karantin ko'rik, dalolatnoma, hokazo, hamma faoliyatimiz elektronlashtirilgan. Ko'pchilik deputatlarimiz bor, bizning faoliyatimizga yaqindan tanishgan. Xuddi shunday mana bu shu import bo'lish natijasida yoki bo'lmasam litsenziyalash faoliyati bizda 100% raqamlashtirilishi nazarda tutilyapti. Maksimal darajada demak tadbirkorlik subyektlari bilan kontakt, ya'ni ular bilan aloqani biz elektronlashtirish, raqamlashtirish orqali amalga oshiramiz va o'z navbatida har bir yo'nalishimiz bo'yicha mantiqiy nazorat tizimi yo'lga qo'yiladi. Ya'ni ariza kelgandan keyin o'z vaqtida o'sha asosli ravishda demak qaytarilishi yoki asosli ravishda uni ijrosini ta'minlashgan. Bundan tashqari bizani agentligimizda demak ichki nazorat bo'limi ochilgan. Ichki nazorat bo'limi ham ushbu tizimlar yoki bo'lmasam mana shu yangi demak litsenziyalash faoliyati, ruxsatnoma berish faoliyatini
demek o'z tomonidan o'sha korrupsiyagan faktorlar tomonidan nazorat amalga oshiradi. Demek laboratoriya mavjudmi degan savolga javob bermoqchimiz. Haqiqatan to'g'ri savol. Hozirgi kunda respublikamizda demek Fanlar Akademiyasi qoshidagi demek laboratoriya o'simliklarni himoya qilish vositalarini tekshirish va mineral o'g'itlarning sifatini tekshirish bilan shug'ullanadigan laboratoriya ekan. Bu juda ham kam yoki bo'lmasa uni quvvati demek faqatgina ayrim pozitsiyalar bo'yicha amalga oshirish nazarda tutilgan, lekin prezidentimiz qarorlari bilan bizga har bitta viloyatda agrokim stansiya markazlari ochildi. Ya'ni har bitta agrokim stansiyalarini biz laboratoriya faoliyatini hozirgi kunda yo'lga qo'ydik. Hozirgi kunda mana hozir 40 tadan oshiq holatda 4400 tonna pestitsid va mineral o'g'itlarini sifati pastligi yoki talab darajada emasligini biz laboratoriyalarimiz orqali aniqlab prokuratura organlariga berdik va o'z navbatida o'sha har bir holat bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atilib, tergov ishlari amalga oshirilyapti. Bu borada avvalambor shu agrokim stansiya laboratoriyasida pestitsidlarni va mineral o'g'itlarni sifatini tekshirish bo'yicha ishlarni tashkil etamiz. Bu yerda masala bo'lmaydi. Mana bizda agrokim stansiyasi rahbari Muhiddinov vasiylik ishlab ketyaptilar. Bular qo'shimcha bo'lsa hali qo'shimcha aytadilar. Demak, keyingi savol oldindan ogohlantirish va jamoatga xabar berish masalasida. Demak, albatta hozirgi kunda mana ko'rib turibsizlar, bizani o'sha o'simliklar karantini va himoyasi sohasida har bir inspektorimizga reyting tizimi joriy qilingan. Inspektordan tortib rahbar xodimlari bir oyda kamida bir marta televideniyada, radioda va maqola ko'rinishida, demak, axborot ommaviy vositalari orqali fermer dehqon xo'jaliklarini va tadbirkorlarimizni oldindan ogohlantirib, nimaga e'tibor qaratish kerak, nima qilish kerak, qanday qarshi kurash qilish kerak, biologik kurash qachon qilishimiz kerak, kimyo kurash qachon qilishimiz kerak degan, demak, ma'lumotlarni yetkazishyapti. Undan tashqari har bir inspektor o'sha reyting tizimiga asosan o'zini tumanida, o'zini hududida fermer, dehqon va aholi tomorqasiga demak seminarlar o'tkazilishi ham bizda nazarda tutilgan. Shuning uchun bu masala bo'yicha biz albatta oldindan ogohlantirish masalasida o'sha ommaviy axborot vositalari orqali, seminarlar orqali biz bu demak barcha talablarni va barcha imkoniyatlarni aholimizga, tadbirkor dehqon xo'jaliklarimizga yetkazamiz. Endi litsenziyalash va ruxsat berish ki demak qaytadigan bo'lsak, biz avvalambor bu soha umuman agentlikka demak shu yo'nalishda ish tizimini tashkil etish maqsadida hurmatli prezidentimiz tomonidan Turkiya tajribasini o'rganish bo'yicha topshiriq bo'lgan. Biz bu sohada o'zimizni mutaxassislar bilan birgalikda Turkiya davlatiga borib, o'sha Turkiyani bu sohadagi demak ish tizimi o'rgandi va o'sha asosda demak biz qonun hujjatlarimizni, qaror va tartib hujjatlarimizga demak o'zgartirish yoki yangi hujjatlarni demak ishlab chiqdik. Hozirgi kunda ham o'sha prezidentimizning qarorlariga muvofiq bizda Turkiyadan kelgan Mustafa Uz turk mutaxassisi aynan shu yo'nalishda menga maslahatchi bo'lib ishlayapti. Har bir qaror qonunlarimizni sinchkovlik bilan tekshirib, qayerda O'zbekiston holatida nimaga e'tibor qaratish kerak va ishni qanday tashkillashtirish kerak bo'lsa, barcha normativ huquqiy hujjatlarimizga o'zgartirishlar kiritish bo'yicha takliflarni beryapti. Endi bu borada asos eng avvalambor e'tibor qaratish kerak, barcha qishloq xo'jaligi rivojlangan davlatlarda demak, pestitsid va mineral o'g'itlarga bo'lgan talab juda ham yuqori talablar qo'yilgan. Bunga misol qilib aytadigan bo'lsak, o'sha kodeks alimentarius talablari, global gap talablari, xas va boshqa standartlarni joriy qilinishini misol qilib aytsak bo'ladi. Lekin hozirgi kunga kelib, bizda bu sohada demak, mineral o'g'it va pestitsidlarni sotuvini, ularni umuman boyiga aytib o'tganimdek saqlanishi, sotilishi va ishlatilishi jarayonida uni nazorat qilish, ya'ni sifatli mahsulot fermer dehqonga yetkazildimi yoki bo'lmasam sifatsiz mahsulotni ishlatib ko'plab
Bana 9 maddalab abrabotga qilyapti dehqon fermerlarimiz. Nima uchun deganda, chunki u ishlatayotgan pestitsidning sifati past yoki bo'lmasa uni kerakli haroratda ushlanmaganligi natijasida demek ishlatilayotgan pestitsidni demek sifati pastligiga olib kelgan va shuni natijasi 9 marta ishlatgandan keyin o'z-o'zidan 100% yetdi toksin va pestitsid asabkasini mahsulotdagi demek qoldig'i yuqori bo'ladi. Bu boyayotganda bizning aholimizga ham juda katta sog'lig'iga zarar. Shu nuqtai nazardan biz xalqaro tajribadan kelib chiqib, ya'ni rivojlangan davlatlarning, qishloq xo'jaligi rivojlangan davlatlarning tajribasidan kelib chiqib, biz bu litsenziyalash va ruxsat berish demek tartibini joriy qilmoqchimiz. Litsenziyalashda boyaga aytganimdek faqatgina shu O'zbekistonning hududida savdo bilan shug'ullanadigan tadbirkorlik subyektlariga qo'yiladigan talab bo'ladi. Chet eldan pestitsid va mineral o'g'itni olib kirmoqchi bo'lgan tadbirkorlarimiz esa ruxsatnoma tizimi asosida ishlaydi. Chunki xabaringizlar bor, o'zini demak, manfaati uchun, o'zi ishlatish uchun olib keladigan demak, tovarlar bular litsenziyalash faoliyatiga tushmaydi. Va vaholanki tushmagandan keyin uni lekin respublikamizning hududida, respublikamizning yerida ishlatiladi. Uni biz qanaqa qilib nazoratga olmaymiz? Bo'yib ketgan holatlarimiz bu aholimizga ham, hayvonot olamiga ham, o'simlik olamiga ham juda ham katta zarar yetkazadi. Qolaversa hozirgi kunda mana demak, yana bir savol mana amal qilish muddati unga xos qaytamiz. Qolaversa boyiga aytganingizdek, ruxsat olishda o'sha amal qilish muddati mana 5 yilga berilishi, o'sha demak, litsenziyalashi. Nima uchun? Ko'rib turibsizlar, yildan yilga, kundan kunga yangi turdagi know-how texnologiyalar orqali yangi turdagi pestitsidlarni ishlab chiqarish yo'lga qo'yilyapti. Ya'ni shunaqa pestitsidlar hozir chiqarilyaptiki, ularni ishlatsangiz, u biofonga ta'sir qilmaydi. Mana ko'pchilik biladi, oltin ko'z trixogramma brakimizda keng ishlatiladi. Kimyoviy kurash nuqtai nazardan qaragan kimyoviy kurashdan keyin barcha biofon o'lyapti bizda. Hatto boyib ketgandek hayvonot olamidagi hayvonlarga ham ta'sir qilyapti. Shunaqa pestitsidlar bor, ular faqatgina o'sha zarar kunangidagi ta'sir qiladi, biofonga ta'sir qilmaydi. Shuning uchun bu 5 yil o'zi aslida bu ham ko'p bundan qarasa bu sohada, lekin biz 5 yil qo'yapmiz, chunki 5 yil ichida dunyodagi o'sha insonlarga mutaxassislarni malakasini oshirish, ya'ni yangi turdagi demak, inson salomatligiga, hayvonot olamiga zararsiz bo'lgan pestitsidlarni olib kirishga e'tibor qaratish uchun bu narsani biz 5 yil qilib belgilashni taklif qilyapmiz. Men o'ylaymanki, hozirgi aytilgan savollarga rahmat. Javob berdim. Rahmat. Qo'shimcha agar bo'lsa, marhamat, mutaxassislarimiz ham ishtirok etyapti. Endi savol juda ko'p. G'aniyev Doniyor Avazovich. Rahmat, hurmatli spiker. Men Zafar Ahimovich savollarga bitta narsani qo'shimcha qilmoqchi edim. Haqiqatda litsenziyani ko'radigan bo'lsak, kichik faoliyat turidan biri o'sha litsenziya umumiy litsenziya 3 ta kichik faoliyat turiga bo'linyapti. Ulardan bittasi mineral o'g'it va kimyoviy vositalar importiga alohida kichik faoliyat turi sifatida litsenziya berilyapti. Holbuki ruxsatnoma ham berilyapti, ya'ni har bitta olib kirilayotgan o'sha mahsulotga ruxsatnoma olish ham belgilanyapti. Shuning uchun men taklif qilgan bo'lardim. Modomiki agar u o'zi mahsulot olib kirayotganda har gal ruxsatnoma oladigan bo'lsa, mineral o'g'it va kimyoviy vositalar import uchun beriladigan alohida kichik faoliyat turini keragi yo'q. Chunki kimdir o'zining faoliyati uchun mahsulot olib kiradigan bo'lsa, marhamat ruxsatnoma asosida mahsulotni olib kirsin. U chakana yoki ulgurji savdo bilan shug'ullanmaydi, shuning uchun litsenziya talab qilinmasligi kerak. Agar kimdir uni sotish uchun olib kiradigan bo'lsa, albatta faoliyat nuqtai nazaridan mayli litsenziya joriy qilinsin. Shuning uchun ikkinchi o'qishda taklifimiz bo'lardi shu narsani o'zgartirish. Rahmat. Ikkinchi masala, ruxsat bersangiz, aniqlashtiruvchi savol edi. Bu litsenziya faoliyatga berilyapti. Shunda menda savol paydo bo'lyapti. Ya'ni O'zbekistonda o'zimizni, demak, mahalliy ishlab chiqaruvchilarimiz bor. Mineral o'g'itlar ishlab chiqaradigan mana Navoiy, Farg'ona, Azot kabi yirik korxonalarimiz bor. Bularda ham faoliyatiga shunda litsenziya talab qilinadimi? Chunki bular ham mineral o'g'itni baribir ulgurji savdosi bilan shug'ullanadi. Bu bitta masala bo'ladi. Shuni ham bir aniqlik kiritib bersa. Demak, tushunarli. Yo, hozir to'xtanglar, boshqa savollar ham eshitib olaylik. Zuhra Tursunovna Shodiyeva savol bermoqchilar, Xalq demokratik partiyasidan. Assalomu alaykum, hurmatli spiker, hurmatli ishtirokchilar. Mani savolim sal anaqa moddiy posledstviya bilan bog'liq edi. Masalan, shu litsenziya olish, tartibga solish, bu albatta
juda yaxshi va odamlar sog'ligiga, atrof muhiti sog'ligiga, lekin bitta narsa borki, litsenziya olishi bu xarajatlarga, qo'shimcha xarajatlarga olib kelmaydimi? Va qo'shimcha xarajatlar bo'lgandan keyin bunda odamlar ko'proq GMO moddali o'simliklarni ishlatishga harakat qilish mumkin. Chunki GMO o'simliklarda o'zini shunaqa obrabotkasi bo'ladi, ichida geni bo'ladi, o'simlik o'sgandan keyin uni bariklarda shunaqa gen chiqadiki, hasharotlar uni yegandan keyin o'ladi. Shu bilan birga har xil mana bu kimyo mahsulotlarini ishlatishda ehtiyoj kamroq bo'lishi mumkin. Va shu uchun ham masalan Xitoyda 80% deylik pomidor, reis va boshqa mahsulotlarda GMO ishlatiladi. Shu bo'yicha bironta bir nima deb izlanishlar bo'lganmi yoki xorijiy tajriba ko'rilganmi? Tushunarli. Rahmat. Hamrayev Alisher Shonazar uchun savol berib yuborsinlar, marhamat. Assalomu alaykum, rahmat. Menda qisqa savol bor edi. Agar import bo'yicha litsenziyasiga ega bo'lgan shaxs ruxsatnoma oladimi, yo'qmi? Rahmat. Ikkinchidan, bitta savol degandingiz, ikkinchi savol. Qisqa savol dedim. Qisqa savol. Qisqa savol ikkita ham bo'lishi mumkin, marhamat. Так, keyingisi, adashib ham qoladim. Yashang. Keyingisi, men bitta narsani bilmoqchi edimki, agar olib kirish bilan importni farqi bo'lsa, Zafar akani savoli javobsiz qoldi, shuni ko'rsatib bersangiz, rahmat. Rahmat. Menimcha savollar aniq bo'ldi. Shuning uchun yana so'zni Ibrohim Kenjaboyevga beramiz, marhamat. Savol uchun katta rahmat. Mana birinchi savolimiz litsenziya, demak, savdo bilan shug'ullanuvchi tadbirkorlik subyektlariga berilishi bo'yicha juda ham to'g'ri savol bo'ldi. Haqiqatan ham mineral o'g'it va kimyo vositalarini importi, ulgurji va chakana savdo faoliyati uchun litsenziya deb qaror loyihasi, qonun loyihamiz kiritilgandi. Bu mineral o'g'it va kimyo vositalarini faqat o'sha ulgurji va chakana savdo faoliyati uchun litsenziyalash qilsak-da va ruxsatnoma demak faoliyatini bu importga olib kiriladigan faoliyat turiga qo'shsak, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Shuning uchun bu savolni biz qo'llab-quvvatlaymiz. Demak, mana boyi ikkinchi savollar Farg'ona azot va Navoiy azot ham shunday litsenziya olish talab etiladimi deganda, biz demak bir narsa aytib o'tmoqchimiz. Mana hozirgi 20 ta holat aniqlangan bo'lsa, bularni demak ayrim holatlarida o'sha o'zimizda chiqayotgan ammofos va fosforli o'g'itlarimizda, kaliy o'g'itlarimizda, ya'ni shu Navoiy azot va demak Farg'ona azotdan chiqayotgan mahsulotlarda ham shu narsa holatlari aniqlangan. Ya'ni bu bo'yicha tergov ishlari amalga oshirilyapti, buni oxiriga yetamiz. Lekin shu bilan bir qatorda shunday holatlar ham demak operativ ma'lumotlarga ko'ra tadbirkorlarimiz birja savdolari orqali bizani zavodlardan o'sha Navoiy azot, Farg'ona azot yoki boshqa zavodlarimizdan sotib olib, demak tayyor o'sha mineral o'g'it mahsulotlarini upakovkasini, demak upakovkadan yechib uni tarkibiga boshqa turdagi demak ohak mahsulotlarini aralashtirgan holda perupakovka qilib yana sotish holatlari ham bo'lyapti. Albatta bu litsenziyalash faoliyati bo'lganda bu narsalarni oldi olinadi va bu narsa tartibga solinadi. Bundan tashqari demak bu zavodlarni o'zida ham shunday narsaga e'tibor qaratishimiz kerak. Endi o'zi to'g'risi aytganda har bir sohaga biz kirishgandan keyin endi mutaxassislar bilan biz muloqotda bo'lyapmiz. Demak havo haroratini o'sha ishlab chiqarish zavodining ichida binosida havo haroratini tushib ketishi yoki ko'tarilishi yoki bo'lmasam elektr energiyani bir o'chib to'xtashini o'zida ma'lum bir partiyasi sifatsiz chiqadi. Lekin savol, u zavodlarimizda o'sha mahsulotlarni har bir qopini tekshirish tizimi yo'lga qo'yilganmi, yo'qmi?
Bizda shunday tizim joriy qilinishi rejalashtirilganki, har qanday mineral o'g'it va pestitsidlarni u importi bo'ladimi? U savdosi bo'ladimi? Biz elektron tarzda QR kod tizimi orqali ularni nazoratini amalga oshiramiz. QR kod orqali nazorat amalga oshirilganda, unda o'sha har bitta o'sha chiqarilayotgan mahsulot birma-bir o'sha ularni o'tkazib berdi oldinlar, o'sha tekshiruvdan o'tishni nazorat qo'yiladi. Shu bilan bir qatorda hozir hurmatli spiker bizda juda ham ko'p masalada shunday muammolar duch kelyapmizki, har bir viloyatda o'g'it va mineral o'g'it va pestitsidlarni zaxirasi oldindan amalga oshirilishi kerak. Lekin biz bu ma'lumotlarni o'sha burun oldingiga o'xshab telefon qilib yoki bo'lmasam xat qilib ulardan og'zaki ma'lumotlarga asosan olib, demak, joyiga chiqib o'rganganimizda u zaxira yo'qligi ma'lum bo'lyapti. Zaxira yo'q. Lekin uje yaqinda obrabotka qilish kerak, mana fungitsidda sepish kerak, lekin u hududda hali zaxira qilinmagan. Agar biz bu litsenziyalash faoliyati orqali, demak, QR kod tizimini joriy qilsak, biz elektron tarzda ko'rib turamiz. Qaysi hududda, qaysi omborda, qaysi skladda, qaysi turdagi mineral o'g'it va qaysi turdagi pestitsid borligini. Bu juda muhim masala, ikkinchi masalasi. Shuning uchun ikkinchi savolga javob bu Navoiy azot, Farg'ona azot umumiy ishlab chiqaruvchilarimizni ham ularni demak QR kod tizimiga joriy qilinishi ularning mahsulotlari va ularning mahsulotlarining sifatiga talab qo'yilishi ularni ham boshqa tadbirkorlarga o'xshab teng huquqli faoliyat yuritish uchun bu talab qo'yiladi. Litsenziya xarajatlariga qanday talablar qo'yilishdi? Ya'ni litsenziya xarajatlarida men aytib o'tmoqchiman, litsenziya 5 yilga beriladi va 2 ta minimalka to'lov amalga oshiriladi. Ruxsatnoma demak, bitta minimalka bo'ladi, 1 yilga bitta kontrakt uchun 1 yilga beriladi. Boy bunga savol javob berdim. Demak, bundan olib qaraganda 5 yilga berilayotgan litsenziya faoliyatidan savdo bilan shug'ullanuvchi tadbirkorlarga 2 ta minimalka ma'lumotki, uni mahsulotiga yoki unga qo'shimcha katta xarajatlar qilishiga olib kelmaydi. Xuddi shunday ruxsatnoma bo'yicha 1 yilda 1 marta beriladigan bitta shartnoma uchun beriladigan demak, bitta minimal to'lov ham tadbirkor uchun qo'shimcha katta xarajat olib kelmaydi. Va o'z navbatida boyga aytganlaridek o'sha GMO demak, mahsulotlarining ekilishiga boshqasiga bu masala to'g'risini aytganda juda ham dolzarb masala, lekin men o'ylayman, biz agar shuni tartibini yo'lga qo'yib olsak, biz birinchi navbatda hozir biologik kurashga e'tibor qaratyapmiz. Respublikamizdagi mavjud biolaboratoriyalarning faoliyatini mana 33 milliard qarzdorlik bo'lgan muddat o'tgan. Hammasini hozir 13 milliardgacha qarzdorlikni tushirdik. 20 milliardni biz o'sha ularga yordam berib, prokuratura xodimlarini birgalikda ularning faoliyatini tikladik. Shu bilan bir qatorda har bir viloyat tumanda qo'shimcha 20 tadan 30 tadan biolaboratoriyalarni va xonadonlarda biolaboratoriyalarni tashkillashtirib, biologik kurashga biz katta e'tibor qaratishimiz maqsad. Biz o'simliklarni himoya qilish vositalariga kelganda, avvalambor biopreparatlarning ishlatilishi va kimyoviy vositalarni maksimal darajada kamroq ishlatilishiga, ishlatilsa ham sifatligini ishlatilishiga e'tibor qaratamiz. Demak, yana bitta savol qoldi. Importni ham olib kirish farqi nima? Import bilan olib kirishning farqi, demak, bu to'g'ri aytganda hozirgi bizani qonun loyihamizda bitta olib kirish, biz o'shaning uchun mana ruxsatnomani olib kirish emas, import uchun deb o'zgartirishlar mumkin. O'zgartirishni biz qo'llab-quvvatlash uchun katta rahmat. Hurmatli deputatlar, nima deysizlar? Savol-javoblar to'xtatsak degan taklif bor. Endi O'zbekistonda oxirgi 5 yilda qishloq xo'jaligi qanaqa rivojlanganligini sizlar yaxshi bilasizlar. Qanaqa hajmda bizda hozir poliz, meva mahsulotlari chiqyapti, eng asosiysi eksport qilinyapti. Eksport qilinganda albatta uni qabul qiluvchi davlat juda ko'p talablar bor, xalqaro talablar bor, qabul qiluvchi davlatlarning talablari bor. Mana Yevropalarda e'tibor qilgan bo'lsangiz, go'sht sotsa qaysi fermer qanday yem berdi, qachon tug'ilgan, qachon katta bo'lgan, hatto shu darajada talablar bor. I boshqa poliz hamda meva mahsulotlarini ham qarasangiz, haligi nimalarda sertifikatlarda yozilgan. Qanday mineral o'g'it, qanday boshqa dorilar ishlatilganligicha yoziladi. Bu albatta tadbirkorlarimiz uchun, ya'ni bizni eksport, nima deydi, import eksportni shug'ullanuvchilar uchun ham juda katta bu himoya vositasiga kiradi. Ikkinchidan, ko'p tadbirkorlarimiz aldanib qolishi mumkin. Olib kiradi, sifatsiz.
çıkardı haliki o'g'it mi nima deydi şu mineral o'g'it va keyin janjal boshlanadi. A bu yerda agar shuni bir qandaydir davlat idorasi bo'yiniga olib bo'lsa albatta tadbirkorni himoya qilishda o'zi ruxsat berdimi, litsenziya berdimi, albatta keyin shu bilan ular ham shuni yonida turadi. Birgalikda javob beradi. Shu tomonlarga bir e'tibor qilishimiz kerak. Mana deputatlarimiz juda yaxshi, mana Zuhra Shodiyeva yaxshi savol berdi. GMO'ga bevosita aloqasi bor buni. GMO'ga bevosita aloqasi bor. Endi hozir o'zimiz ko'ryapmiz, tabiat qanaqa ketyapti. Chumchuq yo'qolib ketsa nima deysiz? Yo'q chumchuq, masalan. Haliki dalalarda yuradigan har xil hasharotlar, tipratikanlari top bo'lmaydi ba'zida. Toshbaqalar, masalan, hammasi bu qandaydir bu qishloq xo'jaligi ekologiyaga aloqasi bor mavjudotlar bular. Nimadan? Bu shu zahar. Endi biz Sovet davrida ko'rganmiz buni azobini. Shu sababli men o'ylaymanki, birinchi o'qishda hozir qo'mita taklif qilyapti, lekin ikkinchi o'qishgacha albatta shuncha savol bor, yana ko'p deputatlarimiz bermagan bo'lishi mumkin. Joyida bir seminar qilsak, bir fermerni Odina Xongil tumas qilamiz, fermerlar bilan bir gaplashinglar, shu bilan shug'ullanadigan tadbirkorlar bilan bir gaplashinglar. Balki yana qonunni hali takomillashtiradigan jihatlar chiqib qolishi mumkin. Mana hozir o'zlari ham mana Ibrohim aka aytayaptilar, polon so'zni almashtirsak mayli deb. Shuning uchun lekin buni qanchalik tezlashtirsak shuncha yaxshi bo'ladi. Nima deysizlar, hurmatli deputatlar? Qo'mita aytayapti, qonunni qabul qilishda birinchi o'qishda ovozga qo'ysak bo'ladimi? Qaror loyihasi tarqatilgan, marhamat munosabat bildirsanglar. Qabul qilindi. Endi bu qaror loyihasida qo'mitaga biz 2 oy ichida deyapmiz, bu shartli ravishda. Tezlashtirishimiz kerak. Tez-tez qabul qilib senatga borsak, eng kerakli muhim qonunlardan bittasi. Hurmatli spiker, hurmatli deputatlar, ushbu qonun loyihamizni qo'llab-quvvatlaganingiz uchun sizlarga katta rahmat. Minnatdorchilik bildiramiz. Biz albatta hali ishlarimizni bu sohada yana takomillashtiramiz. Katta rahmat. Rahmat, salomat bo'linglar.